Men yog'li va tuzli bo'lib, yurak va qon bosimini oshiraman. Tez-tez iste'mol qilsangiz, semirish va ortiqcha vaznga olib kelaman. Men juda shirinman, tishlarga zarar keltiraman, qandli diabet xavfini oshiraman va ortiqcha shakar bilan charchashga olib kelaman. Men shakar va yog' bilan to'ldirilganman. Tishlarga zarar keltiraman, ortiqcha kaloriyaga va vazn oshishiga sabab bo'laman. Men ko'p rangli va jozibali ko'rinaman, lekin shakar va sun'iy qo'shimchalar bilan to'ldirilganman. Energiya pasayishi va charchashga olib kelaman. Men yog'li va tuzli bo'lib, yurak va qon bosimiga zarar keltiraman. Ortiqcha vazn va semirishga olib kelaman va energiyani pasaytiraman. Men juda shirinman, shakar miqdorim yuqori, qandli diabet xavfini oshiraman va suvsizlanish hamda tez charchashga sabab bo'laman. Men ko'p shakar va kofein bilan to'ldirilganman. Tishlarga zarar keltiraman. Ko'p ichilsam, ortiqcha vazn va charchashga olib kelaman. Drinka! Men juda ko'p kofein va kimyoviy moddalar bilan to'ldirilganman. Yurak urishini tezlashtiraman, uyquni buzaman. Shirin va yog'li narsalar zararli. Men sog'lomni tanlayman va sizni kanalimizni qo'llab, like va obuna bo'lishga chaqiraman.